Assalomu alaykum. Efirda Fakt va fikr ko'rsatuvining 6-chi soni va men Bobo Murod Abdullayev. Kuchlilar kuchsizlarni nega yengishini hamma biladi. Lekin o'sha kuchlilar gohida nega kuchsizlarga yengilishadi? Harbiy tarix bo'yicha isroillik olim Yuval Nuh Harari o'zining Sapiens insoniyatning qisqacha tarixi deb nomlangan kitobida buning sababini shunday tushuntiradi. İnsaniyat tarixida qirilib ketgan va omon qolgan xalqlar o'tmishini o'rgansangiz, alohida kuchli shaxslardan tashkil topgan xalqlar emas, balki unday shaxslari bo'lmasa ham tez birlasha oladigan millatlar tarix sinovlarini yengib o'tganiga amin bo'lasiz, dedi Yuval Nuh Harari. O'z so'zlariga isbot tariqasida isroillik tarixchi oddiy misollarni keltiradi. Masalan, sportning jamoaviy turlarida ko'pincha yulduz va individual kuchli sportchilardan tashkil topgan jamoalar emas, balki sportchilari kuchsizroq bo'lsa ham uyushib harakatlana oladigan jamoalar g'olib bo'lishadi, deydi Harari. Qisqasi, jamoaning, partiyaning, millatning kuchi uning shaxslarida emas, uyushqoqligidadir. Olimning bu xulosasi to'g'riligiga o'zimizning yaqin tariximizda ham dalillar ko'p. Misol uchun Karimov diktaturasiga qarshi 27 yil kurashgan har bir muxolifatchi diktaturaga xizmat qilgan amaldorlardan har tomonlama kuchli bo'lishgan. Unday bo'lsa, individual kuchli muxolifatchilar nega individual kuchsiz amaldorlarga yengilishdi? Javobi oddiy. Kuchli muxolifatchi shaxslar uyushqoq bo'lmaganliklari tufayli yutqazishgan. Kuchsiz amaldorlar esa uyushqoq bo'lganliklari tufayli yutishgan. Tamom. Harorining tili bilan aytganda, kuch shaxslarda emas, kuch uyushqoqlikdadir. Bugun o'z partiyasini ro'yxatdan o'tkazishga harakat qilayotgan Xidir Nazar Allokulov ham, jamiyatdagi kamchiliklar haqida bong urayotgan huquqbon, jurnalist, blogerlar ham alohida shaxs sifatida kuchli odamlar. Lekin ular o'zaro uyushib, birlasha olmas ekanlar, kuchsiz bo'lib qolaverishadi. Oddiy misol: Qahraton sovuqda gaz va elektr uzib qo'yilgach, ba'zi viloyatlarda odamlar gaz idoralariga, hokimlarga alohida murojaatlar qila boshlashdi. Lekin mahalliy mulozimlar pinagini ham buzishmadi. Gazsiz va elektrsiz qolgan aholi bir bo'lib, uyushib, ko'chalarni to'sa boshlagan edi, darrov gaz ham, elektr ham, ko'mir ham berishdi. Mana shu isroillik olim Yuval Nuh Harari aytayotgan uyushqoqlik kuchi. Ya'ni hammaning dardi va talabi bir bo'lsa, dardi va talabini birgalashib aytishsagina maqsadlarga erishishadi. Hammaning dardi va talabi bir bo'la turib, har kim alohida so'rasa, natija bo'lmaydi. Shu sababdan millatni kuchli shaxslar birlashtiradi degan gap safsatadan boshqa narsa emas. Millatni kuchli maqsad va g'oyalar birlashtiradi. Kuchli shaxslar esa shu g'oya va maqsadlarni millatga kuchli tushuntiradilar xolos. Maqsad va g'oyalar shaxslardan ustun bo'lib, shaxslarga qaraganda ko'proq yashashadi. Bundan tashqari, shaxslar bizni sotishi mumkin, ishonchimizni oqlamasliklari mumkin. Maqsad va g'oyalarimiz esa hech qachon bizni sotmaydi, ishonchimizni yo'qotmaydi. Shu sababdan biz shaxslar atrofida emas, maqsad va g'oyalar atrofida birlashishni, uyushishni o'rganishimiz kerak. Shundagina biz jamoa, partiya va millat sifatida uyusha olamiz, birlasha olamiz. Uyushib birlashsak, kuchga aylanamiz. Aks holda Yuval Nuh Harari aytganidek, kuchli shaxslardan iborat kuchsiz millat bo'lib qolaveramiz. Faktlarni o'rganing va fikr qiling.